Tomoshabinlar, bugün sizlarga Telegram'da eng qoyilmaqom botlar chiqarmoqchiman. Yaqin kunlarda bunday videolar kanallarda juda kamayib ketdi. Men yaqin 2023 yil uchun eng qoyilmaqom botlar ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu katta video bo'lganligi uchun qisqacha tushuntirib ketishga harakat qilaman. Kitob topar bot. Bunga xohlagan kitobingiz bo'lsa, masalan, men yozganman daftar hoshiyasi bitiklar. Ko'rib turganingizda u O'tkir Hoshimov daftar hoshiyasida bitiklarni har xil yozgan insonlar, ya'ni har xil manalar bosmaxonalar chiqarganini qilib beradi. Xohlagan bosasiz va bir oyoqdan bo'lsa birni bosasiz va yuklab olasiz. Bu ham qo'yilmaqom bot. Mana uning foydalanuvchi nomi. Unga qarab topishingiz mumkin. Keyingisi ob-havo bot. Bu ham qo'yilmaqom bot bo'lib sizni tumaningiz sohasida hozirgi ob-havo, ya'ni soat, har soatda qanday haroratda bo'lish va soat bo'y, hattoki haftalik, har kuni haftalik yomg'ir yog'ish haqida sizga xabar berib boradi. Bu ham qo'yilmaqom bo'l, chunki men har doim ishlataman, har doim ishlab turadi, to'xtovsiz ishlaydi. Mana uni foydalanuvchi nomi. Buni ham ishlatib ko'ring. Bizda keyingi bot. Latifa bot. Bu ham sizga juda yoqadigan narsa, chunki bu yerda yomon kulgili latifalar chiqadi. Bu botda 1000dan ortiq latifalar bor. Kam sonli juda kulgili latifalar chiqadi. Men uni nasin ko'rishingiz, foydalanuvchi nomini ko'rsatishingiz mumkin. Buni ham ishlatib ko'ring. Va Privotchik bot. Bu ham ajoyib bot bo'lib, bunda siz xohlagan tilingiz, mana rus tilidan o'zbek tili, o'zbek tilidan rus tili, ingliz tili, tojik, turkman, nemis, xullas xohlagan tilingizga narsalarni o'girib ko'rishingiz mumkin. Va menga yoqqan tomoni, bu botda hech qanday reklama chiqmaydi. Shunisi yoqtiradi, yoqadi menga. Ham ovozli shaklda ham yozuv mana tarjimani ko'rishingiz mumkin. Men uni foydalanuvchi nomi, shunga qarab topib olishingiz mumkin. Keyingi bot. Ism ma'no bot ham qo'yilmoqam bot, ammo menga buni bitta tomoni yoqmadi. Kirganingizdan birikta kanalga a'zo bo'lmasangiz, uni ishlatib bo'lmaydi. A'zo bo'lganingizdan keyin o'sha kanallarni o'chirsangiz ham ishlaydi, shu tomoni qiziq. Bu juda qo'yilmoqam, hamma o'zbek ismlarining ma'nosini topib beradi, qo'yilmoqam va yana niklar, hatto YouTube va Telegramdan narsalar, YouTube va TikTokdan narsalar yuklab beruvchi bot hisoblanadi. Men uni manasini ko'rishingiz mumkin. Foydalanuvchi nomi qo'yilmoqam bot. Bu bot orqali siz xohlaganingizcha tomonlarni ishlatsangiz bo'ladi. Buni foydali tomonlar juda ko'p ekan, o'zim ishlatib ko'rdim. Keyin TTS o'zbek bot, bu ham qo'yilmoqam bot. Biron bir gapni yozsangiz, u sizga ovozli shaklda bo'lib beradi. Masalan, birovga ovozli shaklda yozib yubormasangiz, gapirishga shovqin bo'yapti. Shunda siz yozib matn yuborasiz va u sizga tovush qiladi. Agar o'g'il bola bo'lsangiz, u qiz bola ovoz qilishga yomon kulgili, do'stlaringiz bilan hazillashishga. Masalan, Diyor qanday? Qo'yilmoqam, buni ham ishlatib ko'ring, mana foydalanuvchi nomi. Va aloqabot. Aloqabot orqali esa siz O'zbekiston bo'yicha xohlagan kompaniyangizni qancha trafik berishi va qanday tariflari borligini bilib olishingiz mumkin. Xohlagan tarifingiz, xohlagan kompaniyangiz, Uzmobil, Mobil, Beeline, Ucell, xohlaganingizni do'stlar, bu ham qo'yilmoqam, mana foydalanuvchi nomi, shunga qarab topib olishingiz mumkin. Keyin mana Tixt Changer bot, bu orqali chiroyli niklar yasasingiz mumkin. Men 2-3 tasida foydalanganman. Bu yerda millionlab niklar bor. Buni ham foydalanib ko'ring. Bu zo'rlik tomoni, doim ishlaydi. Ishlamay qolmagani bo'lgani yo'q. Men uni foydalanuvchiman, shunga qarab topib olishingiz mumkin. Telegramda botlar haqida gaplashganimizda YouTube'da narsa yuklaydigan botni aytmasak bo'lmaydi. Bu bo'lmagan narsa. Lekin mana bu bot YouTube mı o, TikTok mı, Instagram mı, Facebook mı, Twitter mi, xohlagan saytingizdan narsa yuklab beradi. Ammo bitta yomon tomoni bor, bu bot ba'zan ishlamay qoladi, lekin bir kunda nosozlik tuzatiladi va ishlab ketadi. Keyin bu afzallik tomonlaridan biri, u sizni ham qo'shig'ini chiqarib beradi, mana ko'rishingiz mumkin, ham o'sha videoni chiqarib beradi. Ammo tezkorligi menga yoqadi. Kings.
Agar dollar haqida qiziq ekanlar bo'lsa, men dollar kursi bot bor. Bu orqali dollarning har kunlik kursini ko'rib borishingiz, rubl yoki yevroni xohlaganingizcha kursini ko'rib borishingiz mumkin. Bu ham menga yoqadi. Men foydalanuvchi nomini ko'rishingiz mumkin va foydalanuvchi nomi asosida topa olishingiz mumkin. PDF Maker bot ise bu ham yaxshi botlardan biri. U orqali siz xohlagan narsangizni PDF ga yoki TDF ga aylantirib olishingiz mumkin va ko'plab narsalarga aylantirib olishingiz mumkin. Va bu botni afzallik tomonlari, masalan, biron bir rasmlaringiz bo'lsa, unga tashlasangiz PDF qiladi. PDF holda esa rasmlar juda kichik hajmga ega bo'ladi yoki videolarni zichlab olishingiz mumkin. Zichlaganda sifat pasayadi va yaxshiroq bo'ladi. Ya'ni kichikroq bo'ladi. Mana uni ham foydalanish nomini ko'rishingiz mumkin. Bu ham yaxshi bot. Men Pfizer bot bo'lsa, bu orqali bot yaratishingiz mumkin. Oldingi videolarda bot yaratishni aytmoqchi edim, lekin bot yaratish insonlarga qiziqmas ekan shekilli. Bironta videomga hech kim ko'rgani yo'q, lekin bosgan yo'q. Shuning uchun bot yaratish haqida video olmadim. Agar sizga bot yaratish haqida video kerak bo'lsa, shu videoni kommentariyasida yozib qoldiring. Agar botlar yoqqan bo'lsa, yoqdi deb yozib qo'ying, ishlatib ko'ring, yoqadi albatta. Agar Telegramdagi biron bir kanalga reklama qo'ymoqchi bo'lsangiz, o'sha kanal haqida video qilib chiqarishim mumkin. Menga Telegram orqali murojaat qiling, ya'ni mana shu videoni anasiga kommentariyasiga o'z Telegram foydalanuvchi nomingizni yozib qoldirsangiz, albatta o'tib ko'raman.